Bilasan, sal yo'talib yo'talib kelgan. Ko'rmayapsanmi, bizdagi katta partiyada momo korobkali pledlarimizni sotuvga keldi. Narxlari nechi pul deb o'ylaysizlar? Narxlari hozirgi chegirma narxi bilan atliga 3 ta olsanglar 390 ming so'm. Lekin bizning klientlarimizga nechi pul qilib beramiz? Narxi atiga 110 ming so'mdan xarid qilib olsanglar, 3 ta olsanglar 330 ming so'mdan bo'ladi. Bemalol Yaprak Home Samarqand Darvoza filialiga kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Shunaqangi упаковка larda bo'ladi. Juda ham ko'p klientlarimiz so'ragan edi. Sizlar uchun shunaqangi ivory, грязно-розовый, oq, и bu yoqda ko'ryapsizlar, фисташка, и mana bunaqa ivory цвет idan ham bor va qo'shimchasiga sizlarga mana bunaqa rangida olib keltirib bo'lganmiz. Ranglarini qaranglar, hamma ranglari shunaqangi сочный bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Yaprak Home Samarqand Darvoza filialidan xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Hammanglarni magazinimizda kutib qolamiz. Ko'rishguncha xayr. Manzilni hozir tushuntirib o'tamiz. Manzilni qayta tushuntirib o'tamiz. Bu yoqda Qoratosh korzinka shundoqgina ro'parasida Yaprak Home bizning magazinimizda, hammanglarni kutib qolamiz.